Hurmatli obunachilarimiz, bilaman sizlarga narxi qizuv, navorotlarni narxi bilan yetishib boshlaymiz bu yog'iga. Sizlar kutgan kun keldi desa ham bo'ladi. Bir chekkadan narxlarni aytaman, sizlar esa hisoblab borib kommentariyada fikrlaringizni qoldirasiz. Nech pul ketganini aytasizlar shu jentraga. Oq jentra qaydaydigan okalar. Ana ko'ringlar, qanaqa navorot qilish kerak, so'rardinglar-yu mendan. Faqat qora qilasizlar, nimaga qora qilasizlar? Oqqa ham ko'rsating, narxi bilan aytib o'ting deb aytardinglar-yu. Mana sizlarga oq jentra. Xo'p, boshladik. Original Malibu rul qo'yilgan, ustanovkasi bilan $250 ishlatib qo'yib berishi bilan. Xo'p, original Malibu Premier bar qo'yilgan, Premier Scorus, elektronli ruchnoy, besprovodnoy zaryadka, aqua printlari, shumkalari, abagrev knopkalarini ishlatib berib, xullas Malibu programmali 2 dona stekerda bez zazorni qilib qotirib, yopishtirib, joy-joyiga mana zazorlarni ko'rishingiz mumkin. Narxi $550. Kengisi salon podsvetka, mana ko'rib turganingizdek, tablo, oyoqni teglari, pechka buriydiganlar, mafon, bu yerda kulchator, bu yerda bagaj ichidagi chiroqlari hammasini chiroyli qilib, o'zini rangini oqartirib berish 400 ming so'mga qilib beramiz. Hamma joyini qilib beramiz, plafonlarigacha. Kengisi tarpetkani ustidagi kojani ko'rasizlar, alikantara aralashtirib qilingan, chiroyli qilib tikilgan. Original Napa kojadan skidka narxida $150 okeli. Etishingiz mumkin $80 ham ko'chada qiyotdi. Biz ham qilib beramiz, lekin koja sifatsiz bo'ladi. Bu yerda original ish bo'lgan. Ko'rib turganingizda pechka buriydiganlar dumaloq qilingan, original ferrum qo'yilgan, ustilari mana black pianoli, chetlari xrom qilingan, ikkimalami joylari, hamma knopkalari xrom qilingan, kulchatorlar xrom bo'lgan, original yaxshisidan qilib berganmiz, ko'chib ketmaydigani, xudo xolasa ancha xizmat qiladi. Buni narxi $120. $120 qo'shib qo'yasizlar yana. Mejgar qo'yib berganmiz $909, $230 ustanovkasi bilan, keyin mayda chuda detallari aqua print bo'lgan, narxi $60. Bularni ham qo'shib qo'yasizlar. Bu chixolni ko'rmasanglar bo'lmaydi, lekin okalar, yengilini biri bo'lgan u. Birinchi mana shu bosamiz like, ayami bosamiz okalar, mana shu joyiga. Mana buni qaranglar. Turuni qaranglar, turuni chixolni qarasanglar-chi, o'ziga qolib qilib tikib qo'yishgan. Gap yo'q lekin nakitga chixol bu okalar, zavodskoy chixol emas, ani $700, $800, $500lik chixollardan emas, lekin undan kam joyi yo'q. Men ko'rayotganingizdek, idealni qilib, yengillik qilib, alikantara toza napa koja ishlatilgan. Shundoqqina bilinib turibdi, men ko'rasizlarmi? Gap yo'q lekin bollachi boplab olishotdi, o'ziga qolib qilingan. Keyin dizaynga bitta e'tibor berasizlar. Narxi nech pul deb o'ylaysizlar? Narxi. Xo'p, barro ustilari, sidinalari, ikkimalami mana bu apshikkalarini tikib berishgan, strochkaga e'tibor berasizlar. Idealni bo'lgan. Narxchi $250 okalar. $250ga hammasini qilib beramiz. Xo'p, amerikanka optran etmay qo'ya qolaman. Krugoy tonirovka urilgan, tonirovkaning narxi $90. Glansi ustoyka bakovoylari bilan, xo'p, $100ga qilingan, o'zimiz qilib berganmiz. Bu mashinamizdagi polirovka qilingan, polirovka $100, shumizolyatsiya qilingan, shumkanichi qiroli. Qiroli STP shumkasi bo'ladi. Xullas, hisoblagan bo'lsanglar kommentariyada shunday javob yozib yuborasizlar. Bilaman, hozir shumkani narxini aytmadingiz deb negativlar sraz yozishni boshlaydi. Okalar, shumkaga $400 qo'shib qo'yasizlar. Obshiy summada nech pul ketganini kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Sizlarga yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Telefon qilinglar xizmatlar bo'yicha.